Uzbekistan milli terma jamoasining 5 nafar futbolchisi. Ambros Fayzullayev, Oston O'runov, Odil Hamrobekov, Jaloliddin Masharipov, Yildiz Hamrod. Surxon jamoasining 4 nafar futbolchisi. Aziz Pirmuhammedov, Ramazan Abdiyor, Nodirxon Nematxonov, Hoshim Bo'ldi. Uzbek oshxonasining top 3 ta taom. Osh, lag'mon, qozon kabob. Surxon jamoasining 2 nafar eng tezkor futbolchisi. Dasman. İkincisi Shohjahon Sultonmurodov. Va Surxon jamoasining 1 nafar bilimdon futbolchisi kim? Sherbutayev Humayun.